Ne go'zallik ya, qizlar! Mana shu eng chiroyli набор imizni 229 ming so'mga 50% скидка da sotib olishingiz mumkin. Nimaga bunchalik hamyonbopligini video oxirida aytaman. Shunaqa хайлайтер тени va hamma bilgan, internetda mashhur bo'lgan o'sha pudradan joylashtirdim. Kipriklaringizni uzun-uzun, dona-dona qilish uchun, ularga объем berish uchun Diordan тушь. Bu video sun'iy intellekt yordami bilan tayyorlangan. Sun'iy intellekt hamma qizlarga yoqadigan, hozirgi paytda trendda bo'lgan kosmetikalar ro'yxatini berdi. TikTokda trendga chiqqan pomada Kiss набор i gapirmasa ham bo'ladi. Bu набор sizga bir yilgacha yetadi. Тоналка dan oldin surish uchun baza. Ko'z ostidagi qora ishlarni yopish uchun консилер, o'zini oynachasi bilan chiqadigan подводка. Ogohlantiraman, bu подводка ni o'zingiz o'chirmagunizcha o'chmaydi. Keyingisida makiyajni qotirish uchun shunaqa sprey, o'zini yaltiroqlik xususiyati ham bor, hidiga umuman gap bo'lishi mumkin emas, qizlar. Eng qimmat atir hidiga o'xshaydi. Косметичка mizdan sovg'a, ichi anchagina keng, hamma kosmetikalaringizni solib sayohatlarga bemalol. Mana shu набор imizni 229 ming so'mga 50% скидка da sotib olishingiz mumkin. Nimaga bunchalik hamyonbop? Hozirgi vaqtda aktivni oshirish va tiklash uchun mana shunday hamyonbop narxlarda sotib olishingiz mumkin. Bu boksni sotib olish uchun kommentariyada plyus belgisini qoldiring va videoni yaqinlar bilan ulashing. 8-mart uchun eng ideal sovg'a yaqinlaringizni 100% xursand qiladi.